Assalomu alaykum, hurmatli tumandoshlar. Toshkent tumani favqulodda vaziyatlar bo'limi doimgidek siz aziz fuqarolardan cho'milish mavsumini betalofat o'tkazib olishingizni, ayniqsa ruxsat etilmagan joylarda cho'milish natijasida yuzaga kelishi mumkin bo'lgan baxtsiz hodisalardan o'zingizni muhofaza qilishingizni so'rab qoladi. Ayni kunlarda qarovsiz va qo'riqlanmaydigan suv havzalarida insonlarning cho'kishi bilan bog'liq baxtsiz hodisalar sodir bo'lib turibdi. Shu sabab ham joriy yilning cho'milish mavsumi oldidan va hozirda favqulodda vaziyatlar bo'limi tomonidan qator tashkiliy hamda amaliy profilaktik tadbirlar olib borilmoqda. Jumladan mavsum boshidan favqulodda vaziyatlar bo'limi xodimlari tomonidan tegishli xizmatlar va fuqarolarni o'zini-o'zini boshqarish organlari vakillaridan iborat ishchi guruhlari tuzilib, suv havzalarini o'rganib chiqish, qo'riqlanmaydigan suv havzalarida reydlar o'tkazish, kuzatuv postlarini tashkil etish va cho'milish ruxsat etilmagan joylarda cho'milish taqlanadi belgilari o'rnatish kabi qator amaliy tadbirlar olib borilmoqda. O'tgan 2021-yilning yakuniga qadar olib borilgan profilaktika tadbirlariga qaramasdan aholi o'rtasida cho'kish bilan bog'liq baxtsiz hodisalar afsuski kuzatildi. O'tgan 2021-yilning cho'milish mavsumi davomida Toshkent viloyati hududida insonlarning cho'kishi bilan bog'liq 14 holat qayd etilib, jami 14 nafar fuqarolar cho'kish oqibatida vafot etgan. Ushbu holatlar tahlil qilinganda jabrlanganlarning aksariyati cho'milish taqiqlangan joylarda cho'milib, cho'kib ketganligi ma'lum bo'lgan. Eng achinarlisi, ushbu cho'kib halok bo'lgan fuqarolar ning 4 nafari voyaga yetmaganlarga to'g'ri keladi. Shunday ekan, sizlardan o'zingizning xavfsizligingizni hamda hayotimiz mazmuni, ko'zimizning oqi qorasi bo'lgan farzandlarimizning suvda cho'milish borasidagi xavfsizliklarini ta'minlashda doimo ogoh, sergak va hushyor bo'lishni so'rab qolamiz. Shu bilan birga barchangizdan quyidagilarga rioya qilishingizni so'rab qolamiz. Cho'kish bilan bog'liq hodisalarning yuz bermasligi avvalambor cho'milish qoidalariga qat'iyan rioya qilish lozim. Suv havzalarida taqiqlangan joylarda cho'milish, notanish joylarda suvga sho'ng'ish, cho'milish vaqtida bolalarni qarovsiz qoldirish, sovuq suvga tasodifan tushgan inson cho'kib ketishi mumkinligini unutmaslik kerak. Qorin och bo'lganda, charchaganda, yaqinda bemorlikdan turganda, spirtli ichimlik iste'mol qilganda, yolg'iz bo'lganda va oftob urush hollarida cho'milish maqsadga muvofiq emas. Agar suv havzalarining chuqurligi holati noma'lum bo'lsa, bunday joylarda cho'milmaslik kerak. Suzishni yaxshi bilmaydigan, jismoniy jihatdan quvvatsiz, jarohatlangan insonlarning suvga tushishlari qat'iyan taqiqlanadi. Sun'iy suzish havzalarida cho'milishdan oldin suzishga boruvchilar zaruriy ko'rsatmalarga amal qilishi va albatta maxsus kiyim, rezina qo'lqop, cho'milish kiyimi, rezina oyoq kiyimi, ko'zoynaklardan foydalanishi lozim. Suv havzasiga tushganda quyidagi jihatlarga e'tiborli bo'ling. Basseynlarning kafillari sirpanchiq bo'lsa, bu suvning eskirganligidan dalolat beradi. Bunday hollarda suv har 3 kunda almashtirilib borishi lozim. Ota-onalar, o'z farzandlaringizni aslo kattalar uchun mo'ljallangan suv havzalarida cho'milmasliklari lozim. Sovuq suvda cho'milish qo'l va oyoq tomirlarining tortilishiga olib kelishi mumkin. Unutmang, o'zingiz va yaqinlaringizning salomatligi o'z qo'lingizda. E'tiboringiz uchun rahmat.